Abdulla Oripov. Hayol va hayot. Magar chiqib ketsam tog'larga tomon. Bo'lardim ayiqlar bilan suhbatdosh. Dolana terardim balki yonma-yon. Mehribon do'stlardik tunu kun yo'ldosh. Cho'ng'ib ketsam agar teran ummonga. Suvlarning ostida yurardim yashab. Baliqda toqat yo'q shovqin suronga. Ular baqirmaydi bizlarga o'xshab. Bir kun osmonlarga aylasam parvoz. Turnalar safida chappor urardim. Tanishdir yulduzlar chalib turgan soz. Bazmiga qo'shilib jo'r ham bo'lardim. Bu gaplar amalga oshmagay aslo. Endi xayol bilan qolganman butkul. Boshqa birovni-ku aytmangiz hatto. Nabiram ko'ngliga topolmasman yo'l. Hanuz taraqqiyot to'xtagan emas. G'ordan chiqqan kabi shu zum odamzod. Turfa sinovlarga kela oldi bas. Lekin o'zligini unutdi hayhot. Afsus, qalbsizlikka yuz burdi inson. Aqchadir suyangan murabbiysi ham. Tuyg'ular bir chetda qoldilar hayron. Bevaqt nafaqaga chiqqandek odam. Hech kimning sen bilan ishi yo'q zarra. Mayli, ko'k toqiga chirog'ingni os. Ismingni so'rashmas hatto bir karra. Falon raqamdagi bandasan, xolos.